Assalomu alaykum hurmatli Afroganus kanalining kuzatuvchilari. Sizlar bilan Murzoq Uralov. Bugungi darsimizda ushbu ajoyib ifodaning yechimini siz bilan birgalikda qarab chiqamiz. Demak, bizga berilgan x plus 1 taqsim x 3 ga teng ekan. X ning 4-chi darajasi minus 7x kvadrat plus 4 ni hisoblashimiz talab qilinyapti. Xo'p, dastavval mana bu x plus 1 taqsim x ni kvadratga oshirib yuboramiz. Kvadratga oshirsak x kvadrat plus 2 ko'paytirgan x ko'paytirilgan 1 taqsim x plus 1 taqsim x kvadrat barobar 9. Xo'sh, x lar qisqartirib yuborsak bo'ladi bu yerdan. X kvadrat plus 2 plus 1 taqsim x kvadrat barobar 9. X kvadrat plus 1 taqsim x kvadrat barobar 7. Xo'sh, umum maxraj beramiz shu yerda. Umum maxraj bersak, x kvadratni x kvadratga ko'paytirishimiz kerak ekan, x 4-chi deymiz. Umum maxraj bersak, mana bu x kvadrat bo'libdi. Bu yerda 1, bu yerda x kvadratdan plus 1 barobar 7x kvadrat. X ni 4-chisi plus 7x kvadrat bu tarafga minus 7x kvadrat bo'ladi. A plus 1 ni bu tarafga minus 1 qilib olib o'taylik. Mana shu ko'rinishda bo'lsin. Ya'ni biz hozir mana bu qismni topdik. Minus 1 ga teng ekan mana shu qism. Demak, agar bu minus 1 ga teng bo'ladigan bo'lsa, 4 ni qo'shishimiz kerak va javobimiz 3 bo'lar ekan. O'ylaymanki, ushbu dars sizga manzur keldi. Keyingi darslarda ham shunga o'xshagan qiziq misollarni ishlashga harakat qilamiz va bu misol haqida fikrlaringizni kommentariyalarda kutamiz. Keyingi darslarga o'zingizni ehtiyot qiling.